Keling. Assalomu alaykum doktor. To'xtang. Men siz kasalingizni bilaman. Qorningiz og'riyapti, to'g'rimi? Bir minut tashqariga chiqib turing. Hop. O'zim chaqiraman. Uzoqqa ketmang. Chaytepiti, meni oldimga bir qorni og'rigan bemor keldi. Nima qilsam bo'ladi? Albatta, siz shifokor bo'lishingizni tushunaman. Lekin bemorda ich og'rig'i, infeksiya, oshqozon ichak muammosi yoki stress bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Shuning uchun batafsil tekshiruv o'tkazish, ovqatlanish holatini ko'rib chiqish va zarur bo'lsa, qo'shimcha diagnostika qilish tavsiya qilaman. Bemor kiring. Kiraveraymi? Keling. Sizga infeksiya tushgan. Shuning uchun siz noto'g'ri ovqatlangansiz. Shuning uchun qorningiz og'riyapti. Yo'q. Ko'proq suyuqlik ichishingiz kerak. Shu kechqurun yotganimda sanchyapti. Yaxshi, yana bir minut chiqib turing. Bir minut, o'zim chaqiraman. O'ylab olishim kerak, o'ylab. Doktor, mazam bo'lmayapti-da. Tezroq chiqing. Alo. Chaytepiti. Alo. Bu ham ishlamayapti. Chaytepiti. Bemorimni ichi sanchib og'riyapti ekanda. Nima qilsa bo'ladi? Agar bemorning ichida og'riq bo'lsa, bu turli sabablar bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Masalan, oshqozon ichak infeksiyasi, gastrit yoki boshqa ichki kasalliklar. Agar og'riq davom etsa, albatta shifokorga murojaat qilish va batafsil tekshiruv o'tkazish kerak. Gastrit, rahmat. Kiring. Nima qilyapsiz o'zi? Siz haqingizni o'ylayapman. Gastrit bo'lgansiz. Shamollagan. Nima? Gastrit. Doktor, o'zi qorin og'rimasligi uchun nima qilishim kerak? Agar ichingiz og'riyotgan bo'lsa, bu albatta turli sabab. Ha. Shogirdim. Shogirdingiz? Ha. Shu ChatGPT-ya? Qo'ying, doktor. O'chiring ChatGPT'ni. Men tabibdan darmon izlab kelsam, tabibimni o'zi kasal ekan-ku. Nima? Axir hozir hamma aytayapti-yu, sun'iy intellektga o'tish kerak deb. Siz ham qorningizni sun'iy intellekt qiling.